Tushunamiz. Ziyoda Bobur nega o'tirib oldinglar? Alo! Nega o'tirib oldinglar? Baraka topkurlar. Umringlar uzoq bo'lsin. Nega o'rdingizlar? Dushanba juma qilyapmiz. Dushanba boshqa Cho'tasizlar o'qimayapsizlar. Damdir. Uyga vazifat qilmayapsizlar cho'ta. Kasbek bormi? Men qilolmayapman vazifani. Ashkil. Kasbek. Chatga kirmaganlar keyin. Yangi kuni aldi. Chatga kirmaganlar. Savol javob bo'ldi. Kirmaganlar 3tasi. Mirxonni tushundim nimaga kirmaganlar. Bobur. Chat. Agacha ko'rdim, chat boshlashgan ekan. Anaqa Kirgim kelmadi, yeradim de. Google akkauntga yozib kirsam baribir kiraman. Siz O'shada telefonni topganman. Gap tashishdi, bu safar ancha qiziq narsa bo'lmadi, kirmay qo'ydim. ha, men narsa ko'rsataman deb kirmoqchi edim. Yo'q, Cho'tki narsa ko'rsatasiz bizga. Svetojon. Yangi mavzu tushuntirib beraman. Men sizlarga narsa ko'rsataman deb kiryotgandim. Qarasam 2 kishi o'tiribdi ekan o'zi. Qarorlarga odatim 2 kishi. O'zingiz aka bilan, do'stlarga bilan dardlashib o'tirsiz. Bu chatlar bekarga qilinmayapti. Shuni aytaman. Uyga vazifaga berilgan misolda kimdir ishlamay qoladigan bo'lsa, boshqa odam ishlashi mumkin. O'sha narsani chatda tushuntirib beradi. Undan tashqari loyihada biron bir joyga tushunmay qoladigan bo'lsa, boshqa odam o'sha narsani tushuntirib beradi tushungan odam. Tushundinglarmi nimaga kerak chat? Chatga kelmasa tushungan odam bormi? Qo'l ko'tarsin. Shuning uchun men sizlarga chat ochinglar dedim. Eshitdinglarmi? Chatga kiryapti. Telefon tushunyapti, kirmayapti ekan. Demak, chatni o'g'irlaydi. Tak. Shanba kuni men o'zim alohida chat qilaman deb sizlarga boshqa narsa ko'rsatib beraman. Tushunalingmi? Ertagami? Ertagami? Ha, ertaga. Shanba umuman vaqtim. Nega? Nechiga? Ketaman. Darsim bor. Qayerga ketasan? Qani yaxshi Ketaman-da, qo'yavering. 22:00 yo'qmi vaqt? Endi men ketaman degan o'xshaydi. Siz 22:00 dars bo'lasiz? So'z ishoning 22:00 da Uyda bo'lasiz? Uyda ikkita apacham bo'ladi, shovqin bo'ladi so'z. Mazaga apachalaringizni ham ovozdan eshitib o'tiramiz. Yo'q, O'sha kuni ukasini sashlayman. Tirik qo'yam bo'lsa. tirik hoziramaydi. Aka o'sha kun uchalamiz deganimizda mikrofonni o'chirib oldilar. O'shanda yomon yuragim kuzab ketdi. Ishoning uy portlamasi bo'ldi deyaptilar. Men o'zim qarashim o'zi yetadi, uka, men sirini bilaman, endi aytib beraman. Vaqtlarda o'tiribdi, uka, men aytashmadim. Vaqtlarda shu suvga ketgan mikrofon ustiga ketdi. Vaqtashga o'ylab o'tirdim. Sekinroq. Taqladimi deb 2 marta aytdim-da, keyin mikrofonni o'chirdim, kelasiz deb. O'tirib hasab qilib berdi shuni. O'rni ham shuni oldi. Bo'ynidan bug'ib urganda. Bugun bitta bolasidan urdida keyin to'qib oladi. Voy Bechora o'lib qolmadi ekan. Menga qo'rq olishga men inasi uch qoladi. Bechora qizga borishni Bu ham orqalatganda. Qaytib tegmaydigan bo'ldi. Menku adash havol otgan senga tekkan. Xo'roz meni ko'tarib otmoqchi bo'ldi. Yo'q. Uka parod bo'pti. Ustiga chiqib inasi Endi pip install qiling, requirement section. Xo'p, Text nima aytadi? pip install -r requirements text yozish ichidagi barcha kutubxonalarni yuklab oladi. Hozir yo'qda sizlar kutubxonalar. Nima bu? Tak. Django REST framework shular yuklab olyapti qaytadan. Ularni yuklang. agar o'yin bo'lsa Yo'q, hozir Venf'da ichida saqlanadi u narsalar. Men Venf'ni qaytadan o'chirib, qaytadan yaratdim. Polностью qaytadan endi kutubxonaga Da. Requirements textini o'zini pip installga berib olsangiz, ichida yozilgan barcha kutubxonani skachatib oladi o'zi avtomat. So'z bo'pti, dars boshlaylik. Hop, sizlar kulishmay tursanglar, bolalar urdim deb maqtab bo'lsangiz, men boshlayman shu darsni. Mirxon Purichon, Mirxon Jiltiring deydi. Hop. Tak. Put patch delete shakllantirdinglarmi? Men qildim. Ishladimi? O'sha kun darsda o'zim ham qilganman. GitHub tashlang menga.
Ya'ni o'sha Shakllantirdinglar. Endi sekin birgalikda Mirxon, uchalamiz ishlaymiz hozir. shakllantirdinglar. modelni o'ziga qildim, keyin mana bu views da qildim. Put patch delete krat amallardan shakllantirdingmi yo'qmi? O'sha kuni nima qildik o'tirib ustoz? Krat amallar nima edi o'zi? Amallar. Mayda. Yaratish, o'chirish, o'qish, Xo'p, o'shani koddagi misoli. Nazarimizda Metodlar. amali qo'ldan kelmaydi. Metodlar. Metodlari. Krat amallarni. Read emas. Create. Yo'q. Modellar. Yo'q, viewsda yozganimiz o'tgan safar. Sizlarga ko'rsatib beraman. Viewsda yozdik. Klass yaratdikda, klass ichida funksiya ochdik. Get, post, put, patch, delete. Xo'p, get qaysiga teng ekan? Kratdan. Create o'ziga boshlaydi. Yaratishga. Yo'q, get. Get o'shaniki create. Yo'q. Read ga teng. Post nimaga teng? Post update kam. Yo'q. Create ga. Create ga teng. Put, patch. Put update. Yangilash, update ga teng. Xo'p, put bilan patchda nima farqi bor endi? Bittasi faqat bittasi uchun qolgani ana lokal hammasi uchun edi debsan. Bittasi faqat bitta narsa uchun qilinardi. Ana parchasi bitta kundan ko'p narsa. Men to'lig'ini aytay. Qani? Put bitta ma'lumotni o'zini o'zgartiradi. Bitta obyektga tegishli. Patch esa butun boshli obyektni o'zgartiradi. Ay bu ma'lumot qo'yilgan. Siz shuni aytasizmi yo ayting? Hos. Tak, my first project dedi, to'g'rimi? Men zaryadga hozir o'chadi, ustoz. Xafa bo'lmayman. Xafa bo'lmang deydi. darsdan chaqiramiz biz endi bu tomonda. Zaryadkasi tugar ekan deb. Tak. Bizga muqoddimga kelamiz video. Voy. Tak, hozir bu yerda. Tak. Mana delete turibdi-ku, nega qidirib yuribman men delete? Aytmaysizlar men. Kod ochmaydi o'ylab Tak. So'z nima taqsim bo'lgan? O'rningizdan tursangiz aytaman. Men nimaga aytsak o'tirib turishim kerak. Ay, siz aytlar. LMSda bizda anaqa qilish kerak edi. Boshqaruvchi qilish kerak edi. Biz qilishimiz. Xo'p, men sizlarga o'tgan safar ogohlantirdim, to'g'rimi? Yozganimga javob qaytaringlar dedim, to'g'rimi? Ustoz, endi bizda LMS. Sizlar nima qildinglar? Nagli ignore qildinglar. Ustoz, bizani bo'sh vaqtimiz bormi? Masalan, Sizlar bo'sh vaqtinglar yo'q, lekin meniki bor, to'g'rimi? Qarangga necha yoshga kiribsiz? 14. Bir oilang yo'q. Bitta portalash kerak. Ishlamaysan. Yo'q, mana. Deysanmi? Versiya. Ertalabdan maktabga ketaman. Maktabga shunday kelamanda, yo ingliz tiliga yo IT ga kelaman. Ustoz aytgan narsa OK deb yozib qo'ygan. Hammasi Bitta OK deb yozib qo'yib bo'ldi deb. Oxirida buni So'z menda parolim kiritilmadi, shuning uchun tashlamadim. Rosti. nega yozmadingiz menga o'sha zahot? Uxlab qoldim. Mana bo'ldi, esime chiqib ketdi shu bilan. Mas'uliyatsizlikda bu, turing o'rningizdan. Davay, to'g'ri. Ya, Mas'uliyatsizlar bizga kerak emas deb. tak. Men yozdimmi, javob qaytaringlar. Bu narsani bekarga aytganim yo'q men. Xo'p, turib boshqa narsaga yonimda Ertasi kuni 22:00gacha deb yozib qo'yganman, lekin ertasi kuni 8dami adashmasam pip installni belgilab hop deb yozyapti menga. Uyimizda odam. Ertalab uyqusirab yozganman men mana bu. Reaksiya qaytarmoqchiman, qanaqa faqat negativlar qo'ygan ekan, turib o'tirmaydi. Yozmagan. Voy, tak. So'z atak men qildim, reaksiya bosib qo'ydim, esim kelib qoldi. Keyingi safar shu holat qaytariladigan bo'lsa chiqarib yuboraman bitta darsga. Yana qaytariladigan bo'lsa butunlay chop yuboraman. Bitta dars kirmadi degan tomon degan. Yo'q. Ko'ring-da. 22:00gacha menga hech kim javob qaytarmadi. Men ko'rdim. Ko'rib o'tirgan ekan mana. Javob qaytarmadi. Men tushunmadim, to'g'ri. So'rash kerak edi. Nima haqida edi bu narsa deb. Qancha bunaqa o'zlaring yoninglarda olmaylar, baribir bahona deb tushunadi. Tak что gapirishdan nafi yo'q. Tinchlik ketib turganlaring. Da.
Trubka qayda? Tarjimani qilib bersangiz-chi. 79 da, 79 joyida. 200 ta qilasizlar, o'tirasizlar. Bitta 79 qoldi. 500 tas. Ustoz 200 ta qiringsan. 100 tarjimani elimiz tekshirmagansiz 200 ta. Haqiqat yo'q ekan. Yo, 79 bitta qilib bera olasizmi? Bittadan asl bo'ladi. Ya, bittadan bersa 79. Tavba tavba. 1 yil 2 yilga bo'lib yuborgansan. Belgilab oling. Kuniga bittadan, ha? Oyiga mana. Tak. Shuni ochishni soat o'rgandim. Oynani. Biz varız. Xo'p. Qani oyna o'zi. Ona ochmaydi, tepaga ochinadi. Bu. Charchab qolib turish. Buni ochib Men bu bilan kelish uchun qancha vaqtim ketgan o'tkazaman. Muzlaganda. kecha pora Tak. Mana bu qator nima deyapti? Nima vazifa bajaryapti Bobur? Mana shu qator nima qilyapti 9-qator. So'z men aytaymi? Men Bobur dedim. Men ham bobo. Qo'l ko'taramiz faqat. Bob men demasdan. Get ichiga kalit bilan request boros, person thing, person nokta objects al objects tarjima qiling. Obyekt. Просто так. Obyektni al butondagi ko'rsatdi. Hammasi olyapti. Alchi почти global degan narsalar bir xil narsada, почти. Shu qo'ygan global. Person nima edi bu? Person. Men Qayerdan kelyapti? Person qayerdan kelyapti? Nimani ichidan kelyapti? Person o'zgartirishni. Person o'zgaruvchining ichidan. Persondan thing person nokta object o'zgartiradi. ustoz men aytdim. Nima bu? Har bir kodni alohida qilib beraman. Rasulbek. Bu ma'lumotlaydi, mana jangoni olib ichki qismi bitib tushmaydi. Hop. Nimaga javob berardi bu? Modulsni ichidagi personni naryoqdan chaqirib olyapsiz. Da, nimaga javob beradi? Model ichidagi person. Nimaga javob beradi? Bu database ekanmi? Nimaga javob beradi? Create. Model ichidagi person create'ga javob berar ekan. Yo'q. Men o'z daftarga yozuvdim buni. Yo'q, bular anaqa shu To'g'ri turamiz. settings ichida To'g'ri turamiz sizlar ham. Stol ko'targilar kelyapti. siz orqamizda Ba'zanlarga tushirmasi ustoz. To'g'ri deydi. anaqa Suyabmay tur, oldiroq tur. Do'stlarga ko'rmayapman. Men aytdim. ha shu ishingiz qo'ying. Men aytdim. Settings ichida anaqa javob beryaptim qaysidir narsaga. Ya'ni So'chib databasega. databazaga nima qilyapti bu? Bu registratsiyadan o'tayotganda aniq yordam beradigan. Ma'lumotlarni saqlaydi. Ya'ni databaza bilan connection, to'g'rimi? Databazada xuddi shu tablelar mavjud. Shu narsani biz bu yerda ko'rsatib olganmiz. Xo'p. Serializer nima ekan? Yo'q. Nima serializer? Serializ. To'g'ri turamiz dedim. Amal kelay. Chiqaraymi hozir? Yo'q, ona bilan Ustoz serializ. Modeldan so'ng yotqizadi. Ma'lumotlar. Qo'l ko'tarsangiz bo'lmaydi. To'g'ri turing. Sizning o'rtasidagi ma'lumot yaratadi. Ustoz, ichesni Ammo qo'l aylantiradi. ko'tarib o'tiribman, so'ramasdan qo'l ko'tarmaganlarda O'tirgan yericha shunaqa. Xo'p. Rasulbek. Serializer nechta turga bo'linadi? Bobur to'g'ri turamiz. Hozir aytdim aka. ikki turga Qaysi? avtomatik yozadi, qo'lda yozadi. Qaysi kutubxonalar edi? SQ1 bala SQ3mi? Ichida bilmayman. SQL. Ana o'sha. U ma'lumotlar bazasi emasmidi? Request bilan API mi? To'g'ri turamiz. model xonasidanmi? Model. Yo'q, request bilan API emasmi? O'qiymiz. Model file. Model file. Serializer. Model serial. Ana. Yarattirgan. Ziyoda ko'rib turibman sizni. Xo'p. Mana bu yerda nima bo'lyapti? Men Tushuntirib beringlar. Mirxon. Bizga berilgan. Mirxon. Mirxon. hos. Davale. Mirxon javob beryapti. Hamma update qilyaptimi? Ya'ni Как birinchi klass person serializer deb ochilyapti, klass ochilyapti. U yerga yana alohida klass berib meta
klass ochilyapti. Model bilan person tenglashtiryapsiz-da, files degan o'zgaruvchiga o'sha persondagi username, first name, last name shular ma'lumotlarni kirgizgan holatda modelga aylantirib filesni yuzga yuborasiz. Javob yo'q deb Javob yo'q baxtli. Voy barku. Xuddi robot gapirayotgan deb bo'ldi-da. Nima kodlarni o'qishga harakat Boshqasi просто так jisonga o'giryapti, bo'ldi. Ustoz, men yetilgan o'yinchoqlar hech paxta chiqaryaptilar. Ey, baraka topgan, qara. Ma'lumotlar просто так modelsdan oladi. Modelsdan oladida jisonga o'giradi va getga uzatib yuboradi ko'rish uchun. Bu serial. Agar postga chaqirayotgan bo'lsa, postga kelgan ma'lumotlarni просто так tekstga o'giradida, ma'lumotlar bazasida bo'lmasa yaratib keladi, bo'ldi. Ana serializm payda turgan ko'rib o'tmadi. Hayron, ha? Nimadirlar deyapti u. Serializm boshqa hech qanday yozilmaydi, hech qanday. Shuni aytaman. Hop. Mana bu tak. Mana buni chiqib qolishini mana. Ziyodaga maxsus savol. Yaxshilab qarab turing. Nima? Qaysi tilda yozilgan demaydi. Nima bu? Endi nima bo'ladi? Ya'ni O'sha personga nima tushungan bo'lsa, age, name, o'shalar hammasini oldi. Xo'p. Vice nima edi serializer? Serializer o'sha modeldan jismga qiladi. Jisondan modelga o'tkazamidimi? O'zini aytmaymiz. Hozir aytib qo'yib. Tak. Nima bu? Ikki o'zaklar qo'yarkan. Shunaqada uni. Yaxshi bo'ldi. Besabta turibman deydi. Naqli ignorchi. U yozmas meni qaror. Meni qaror deydi. Как это? Uyga yoshlar kelmaganman. Men yozganimda javob qaytarmaslik bu naqli ignor hisoblanadi. Ustoz, uyga ismini ko'rsatib Sizlar men ham kecha yozganim ko'rdingizda keyin 2 minutdan keyin naqaraysa tashlab Voy. Sizlar hatto shuni ham bosmagansiz-da? Bosdim men. Siz hozir bosingiz, bugun bosingiz. Vaqtini ko'ramizmi? Ko'ramizmi vaqtini? Yo'q, bilaman. Давай. Давай. Как раз hozir chiqdi. Mana, tak, today at 4:21 PM deb qo'ygan bu yerda. Today deb qo'ydi, bugun deyapti bu yerda. 9 minut avval. Tak. To'g'ri bosib. Xo'p. Tak. Bobur tushuntirib berchi, mana ularni nima qilyapsiz? Turing, suyanmang. Siz nima Salbiy qilasiz? bir chiqaring. To'g'ri turinglar. Hammanglar, hozir stol ko'targizib qo'yaman. Shu data bazadagi ma'lumotlar bular. Hop, nimaga bu yerga yozib olyapsiz? Ha? Nimaga bu yerga yozib olyapsiz? Beacon sahifasida serializerga tak nuqta chap fayl max lay 255 mayli. Maksimal anaqasimida Nima edi maksimalli? lay nima? Ana O'lchash. DBga borib joylab kelish uchun. Max length nima edi? Men aytdim. Kattasi kattasi o'lchash, eng kattasi. Eng oxirgi uzunlik, ya'ni max length berildimi? Ayni mana shu username'ga 255 ta harfdan iborat username yozsa bo'ladi. 255 ta user. Xo'p, buni nimaga bu yerda yozib olyapmiz? Biz modelsda ham yozdik-ku buni, to'g'rimi? Mana bu yerda modelsda ham yozdik-ku, to'g'rimi? Nimaga endi serializerda ham yozib olyapmiz? Yo'q, sendan so'rayib kelyapti. No, o'chib turgan qaysi? Nimaga serializerda yozyapsiz? Chunki jismga o'giradi. Ayni jisonga o'girish kerak bo'lgan ma'lumotlarni ko'rsatish kerak, to'g'rimi? Xo'p, mana bu create nima qilyapti? Create o'z yaratishida validated data botda return person object Validated data nima? Aytdim men sizlarga validated datani. Kim kirgizgan? O'sha Foydalanuvchi kirgizgan ma'lumotlar bu validated dataga teng. Tak. Mana bu yerda create metodi orqali personning validated data foydalanuvchi kiritgan ma'lumotlarga teng.
ma'lumotni validatsiya qilmaydi shu erorgan yo'q. To'g'risini Как qiladi ichida bor shu narsa. Mana bu yerda nima qilyapti endi? Jim o'tiring. Ma'lumotlar qo'yishini. Zerif ketdimi? Tekshiryapti, create qilmayapti. yaratyapti. Yaratyapti. 300 zerif. Bo'ldi. Mana bu sizlar bilan Arx Quarks o'tib beradim, to'g'rimi? Mana bu yerda ikkita yulduzcha berib qo'yibdi. Nima bu? Arxmi? Quarks. Xo'p, nimaga bunaqa berib qo'ygan? Men aytdim Quarks deb. Xo'p. Dikti ma'lumotlarni qabul qilayotgan. Da, chunki bu yerda qaranglar. Mana bu create funksiyasiga bitta emas, bir nechta ma'lumotni bir vaqtni o'zida uzatyapti. Tushunarlimi? Shuning uchun Quarksdan foydalanyapti. Mana bu yerda validated datadan bitta ma'lumot emas, bu yerda bir nechta ma'lumot bor. Shuning uchun oldiga Quarks ikkita yulduzcha qo'yib, mana bu create'ga berib yuboryapti. Tushunarlimi? Xo'p, To'g'ri o'yladi ekan. update metodi Shohruh aka. Update yaratadi. Bor tepadagi ma'lumotlarni yangilab saqlaydi. Oxirida qo'shib qo'yadi. Yangilaydi saqlaydi. Xo'p, instance nima? Qani? Instance. Yuklash. Ya'ni men aytib beradim, instance bilan validated datani farqini tushuntirib beradim. Men eslamayman. Nima edi? Bunda joy yo'q. Instance validated data. Yangilab saqlash kerak. Yangilab yuklash va saqlash bo'lishi kerak. Instance nima edi, Mirxon? Instance. Update self instance. Shunday boshqa aytarsana. Hozir o'zingizda instancega ma'lumotdan olyapti-da, o'zgartiryaptimi? Update. O'sha instance nima? Qaysi instance? Ma'lumot. Qayerdagi ma'lumot? Qaysi? Foydalanuvchidan kelgan ma'lumot. Validated data nima unda? Foydalanuvchidan kelingan ma'lumot. Instance nima unda? Harfida farqi bor. Harfida farq. Ma'lumot bo'lmasa kerak. Nima edi? Instance nima? Yuklash. Shunga javob bersangiz o'tirasiz. Instance nimaligini ayting. ChatGPT bo'lsa o'tirmaysiz. ChatGPTdan emas, Googledan. O'tirasiz. Google'da ham Gemini bor. Instance nima edi? Tushunmayman men. Instance bu. Okey, dota aytadi. So'rab olaydi. Yo, endi shu Instance So'z qanday bilmagan navbat yoki vaziyatga ma'no beradi, lekin kontekstga qarab qanday xato aniq va O'ynama. Stol ko'tarib turasan, qo'ling qichayotgan bo'lsa. Navbatga qaraydigan bo'lsak, demak u kiritilgan ma'lumot tagidan yangi ma'lumot qo'shib ketadi. O'sha narsani. Ma'lumotlar bazasida mavjud bo'lgan ma'lumotlar instansga teng bo'ladi. Validated data bu foydalanuvchidan kelgan ma'lumot. Hozirgi holatda validated data bilan instansda ichidagi ma'lumotlarni bir-biriga solishtiradida, agar instansdagi ma'lumot validated data bilan teng bo'lmaydigan bo'lsa, validated foydalanuvchidan kelgan ma'lumotni instansdagi ma'lumotga o'zgartirib qo'yadi. Ya'ni ma'lumotlar bazasiga saqlanib qoladi. Bor metodmi yoki bironta? Bor metod. Mana bu instance уже mavjud. model klassida yaratilgan bitta anaqa ekanda, aniq obyekt. Mana biz mana bu yerda qaranglar. Funksiyamizga ikkita o'zgaruvchi berib yuboryapmiz. Bittasi instance ekan, bittasi validated data ekan. Validated datada shunday funksiya yozib qo'yilgan, har doim foydalanuvchidan kelgan ma'lumot validated dataga teng bo'ladi. Mana bu update bo'lgani uchun ham update ikkita ma'lumot qabul qiladi. Ikkita o'zgaruvchi. Hozirgi holatda instance bu ma'lumotlar bazamizdan, persondan kelayotgan ma'lumotlar, validated data foydalanuvchi kiritgan ma'lumotlar. Ikkalasini update ichida bir-biriga solishtiradida, keyin ma'lumotlar bazasiga saqlaydi. Tushunarlimi? so'z turgan joyman men ishni qilmayman, oyog'imdan. Ishlab ketadi. 4 soat o'tkazib. Ishlab ketadi. Xo'p. Tak. Many true nima degan? Qo'l ko'taramiz. Many true. Hammasiga to'g'ri. Shunaqa, meni hammasi. Hammasi. Ya'ni Hammasiga to'g'ri ber deyapti. bittadan ko'p ma'lumot bo'lgani uchun many true. Hammasiga to'g'ri Da. ber. Bitta emas ko'p obyekt. Da. Bilsam bilmasam bilarman deydi. Xo'p. Mana bu yerda serializer data deb nima qilyapti bu yerda? Serializrdagi ma'lumotlar. Ma'lumotlar. Response qilib nima qilyapti? Response. Nima edi response? Response. Qayta tekshirish. Yana bu deklaratsiyaga tashlab berish shunaqami? Response. Tarjima qilib ko'ringlar. Jismga o'tkazadi. Ha? Model formatni jismga o'tkazadi. Yo'q. Obyektni jism formatiga o'tkazadi. Shuni yozib tashlab olib. Serializer nima qiladi unda? Model obyektini jism formatiga o'tkazadi. Response. Response. Serializer ichida faqat. Yo'q. Biz Vils ichida ko'ryapmiz.
6-chi odam bor bir xonasi. Men spravkam bor. Spravkam bor. To'g'ri tur. Ustoz, men shu oyog'im. Hozir stol ko'tarib turasan spravkang uchun. Travmaga. Men darsimda turasan. Klientga qaytarilgan javob ekan. Klientga qaytarilgan javob. Xo'p, serializer data qilib nimani qaytaryapti klientga? Qani Serializer data qilib serializator status http okey. Men internetdan qarabman. o'zini ma'lumotlarini qaytaryapti. Tushunarlimi? DBdan qaytgan ma'lumot. Da. Statusga moslab qaytaryapti. Tak. Xo'p, tak. Admin.payga mana buni yozib qo'yish nimaga kerak Ziyoda? Adminga borish uchun o'sha odam borligi. Ya'ni O'sha odam chiqadi. admin ko'ra olish uchun, to'g'rimi? Xo'p, Aytib endi o'tiray. buni ham ayting. Username berib qo'yapti, ism berib olyapti. Nima qiladi vaysasmi? Ism chiqarib beradi. Qayerga chiqaradi? Anam deb chiqaradi. Username kiriting deb chiqaradi. Admin. Qayerga chiqaradi? Mana bu borku yaratib. Adminga username kiriting deb chiqaradi. Yo'q, person borku, o'shanga username kiriting deb chiqaradi. Username, last name deb chiqaradi-ku. Personda admin sahifasida ko'rsatadi. Username-ni ko'rsatib turadi. Username. A men nima deyapman? Person ko'rsatib turadi. Siz username kiritish kerak deb ko'rsatib turadi deyapsiz. Unaqa demayapman. Username bunday kirganingizda person deb turganda ism o'sha turgan bo'lsa, masalan, Rayhon deb turgan bo'lsa, o'sha username, last name deb chiqaradi. Klassning nomini ko'rsatib turadi. Klassning nomi person bo'lganda Tak. Memirxon. Memirxon mazasi yo'q. Mana bunaqa qilib hamma ulaganmi? Ma'lumotlar bazasini. O'zi avtomatik bor shekilli. Yo'q. DBS Lite bo'ladi. ulanmaganmi? Ular narsang bo'lmasa bu Tak. Xo'p, menda sizlar uchun maxsus amaliy bor. Mazzami? Buni darsdan tashqari qilasizlar chatda. Chatda nimani ko'rasizlar unda? Iye? Yo'q. Chatda qilasizlar uni. O'yin chatda matematikadan o'ynab o'tiradilar. Matematikada o'ynab o'tirar ekan. Endi kirib nazorat qilaymen sizlar chatda ham bor-ku. IPni tekshirish yo'q. Birisi IPlar topdi, o'yin. Xuddi bir sizlar yosh bolasizlarda bor-ku. O'yin. O'yin emas u. Tez hisoblash, miya chaqirish degan. Yosh bolamsizlar yo'qmi? yo'q, bot tugatgan bo'lsak-da tekshirish kerakmi? Nimani tekshirib berish kerak? Hamma tugatdimi? Bo'limini o'zini? Ha? Jo'ra. Bo'lmasa yig'ib tekshirish kerak, tamom. Ovoz Zaks yoping, chiqib ketingda. Keyin chat yopilgandan keyin ko'rib chiqing. Ha. Yaxshi fikr bu ham. Makamandan shu hafta tekshiraman, chatda nimalar bo'ldi. Men ishga qilib qo'ysam, qayta ko'rib chiqaman-da. Ajoyib. Sekin chiqaraman. Tak. Yaxshi bitta qilamiz. Xo'p, Iboda bilan do'st bor ekan, chat yo'q, boshqa format chat ochib qo'yadi. kiringlar Telegramga. Ekroniga. Ne ekronisan? Oyog'imda travma borda. Ziyodan oldiga o't. Yetadi rozvetkaga. Nima ye? Shuni joyiga o'zgartirib yetganimlar. Bo'p qoldimi bir isming nima edi? O'zgartirib. Mirkarim bo'p qoldim. Shunda men switch off qilib kesib chiqib ketaman. Sizlarga hozir. Yo, udinitel bo'shmi? 5 minut shuni switch off qilib olay. 5 minut ketib qoladi. Ha? 5 minutga yetadi. Bo'ldi, day, 5 minut ishlab tur. Ha, yo'q, 3 minut ekan. Bo'ldi, ishlaver. Nima kerak tushuntiring. Tak. Kirdimanmi? Nimaga? Xo'p, Vaysa mahsulotlar va kategoriyalar degan modelsimiz bo'lar ekan. Kategoriya krat, ya'ni viewsning ichida sizlar post, put, patch, delete, get mana shunaqa narsalar full krat yaratishinglar kerak bo'lar ekan. Xo'p. Tak, produkt krat, ha? Produkt krat bor ekan, bizda produkt uchun ham full krat bo'lar ekan. Relation bilan mashq. Tak. Boshini ko'rsatib beraman, qaranglar, doskaga hamma qarab turadi. Xuddi shu mana bitta joylangan, mana bu ko'ring. Yo'q, bunaqa joylanmagan. O'zinglar hamma o'zi yaratadi uni. Tak. Qanday bo'ladi? Men mana uni ichida yarataveraman. Sizlar nima qilasizlar? 0 dan bitta papka ochasizlar. Xuddi shunaqa qilib. Da. Yana jango alohida ochamizmi? Ochasizlar. Voy. Ajoyib. 2 barobar turishga sabab bo'lyapti. Tak. Oyog'i olib
Produkt. Products degan bitta papka yaratib olasizlar-da, mana shuni ochib olasizlar. Ochib olinglar hozir. Ekran o'chib qoldi. Ha, men o'zim bu yerda yaratib olyapman hozir. Produkt degan bitta papka ochinglar-da, uni VS Code'da ochinglar. Просто papka ochadi. Ketma-ket meni orqamdan qilaverasizlar. Keyin qolganini davom ettirasizlar o'zinglar. Faqat sekinroq qilingmi? Bo'ldi. Sekinlar borda. Hamma ochdimi? Yo'q, hali ustoz. Narsa yo'ldan ketyapti. Короче, ba'zan nima problem bo'ladi. Yana ichidan nima ochadi ustoz? Venf ochib olamiz. Ctrl Shift P. Venf yaratib olamiz. Yo'q, ustoz, to'xtab turing. Generativ shift bilamanmi? Da. Python create environment. Bunday qilsagan bo'ladi. Edi. Mirxon senga taalluqli emasmi? Shift P-midi? O'chgan. Ne o'chadi? 3 minutga yetardi vaqt. Yo'q, davay. Ustoz, mana o'chgan, o'chib turibdi. Yo'qmidi. Ne uyda zaryadga qo'ymaysan sen? Voy, zaryadga qo'yib 140 keldi. 13 O'ynab yutqazgansan-da zaryad. Eski versiyasiga. Farq yo'q. 313 yoki 312. 314 hali chiqmadi-yu menimcha. 13 yetdi. 14 chiqqan. Qilur. 13 13 7. Bo'ldi, ketaveradi bu ham. Yaratdinglarmi? Bo'ldi. Davay tezlash. Ketmaysan bugun, qilib bo'lmasanglar shuni. Ye. Polностью men gapimga javob beraman, bugun ketmaysan agar. Yo'q. Bugun asosiy kun. Mana shu narsani tugatmasanglar bugun ketmaysan. Ichkari xonaga kirgizib ketaman. Vazifalar tashlamaguncha hech kimni chiqarmaydi tashqariga. Vazifa qanday tashlaymiz? GitHubdan tashlaysan. GitHubga qanday yuklaymiz? O'rgatmaysiz Django'ni GitHubga. Ha, Oddiy faylni GitHubga yuklash bilaman. farqi yo'q, bir xil ketadi. Bir xil ketadi. Bo'ldimi? Hamma yaratdimi? Bitta joy topib kerak. Terminalni ochamiz. Terminal. Tam sekinroq. Ustoz, to'xtang, yozmang. Boshqa kiramizda bizni. Xatolik berdi menga. Django REST. Terminaldami? Git boshga kirib turib yozish kerak. Nima qilardik xato berganda? Nimani xato bergan? Terminalda. Command promptni ochardik. CMD oynani. Boshqa qilsam bo'ladi-yu. Boshda qilsa ham bo'ladi endi. Command promptni ochasizlar odatda. Hozir mana bir kun o'qishini bo'lmadi. Chiqmadi yonimdan. Muhtoyim. Aka, boshida eding. Siz tursangiz ko'rasiz. Mirxon bilan, Bobur bilan. Shundan aytdim. Tur. Siz yozsangiz men sirasi qaytaraman. Davay tur. Pushaymon bo'linglar bir. Pushaymon bu bo'ldi. Davay yo'q. Turing ziyodasidan. Sicham olib ketib ketdilar. Turing ziyoda. Ustoz, oyog'im boryapti. Yo'q, turing. Turing. Sicham qo'yib bo'lishdimi? Hamma bo'ldimi? Ha. Skachatib qolamiz. Pip install Django REST framework. Nima dedingiz? Django REST framework. Bo'ldim ustoz. Bosing, keyingisi ko'rsin. Ko'rsin. Azlashni men skachib. Mana doskada turibdi. Django REST framework. Bir gapir. Ustoz. Bir gapir yozinglar, hayot go'zal bo'ladi. Ustoz. Aka, Rasul akani o'z berib turing. Rasul, bratan. Rasul, bro. Bo'ldimi? Turing, to'xting, men endi kiraman. Qayerib bir bala. Senga aytdim men, tezroq bo'l. Qayerga ketadi? Eshik to'liq yopib qo'ying ziyoda. O'tiraman. Yo'q. Nega 5? Siz turishingiz menga motivatsiya beryapti. Install Django. Yo'q. Как раз chiroyli lavha olib qo'ying. Короче, Yozgan odamlar gruppasiga meni yozganimga yozmadi shu So'rang ziyoda ordingizlar. Keyingisi nima? Ha? Keyingi kod. Tak. Keyingisi Django admin Wolfmi? Mana shu otib qoldi, internet ishlamayapti. Yo'q, oxirida o'zi shunaqa qotib qoladi. keyin
To'xtang ustoz. Start Start project project my my project. project. Nuqta qo'ysak nima bo'lardi? Yaxshiroq bo'ladi, chunki Mana yuklov. papka ichiga Ha, papka bo'lib ketmaydi, faqat bitta papkaning ichida bo'ladi. Bo'ldimi? Yo'q. Da, enterda bosasizlar keyin. Nima bo'ldi? Nima yozadi? Django admin start project my project. O'g'li bo'ldi ekan. Ey, turib ko'rdingizlar? Ko'p o'tiribdingiz. Oyoqqa bir qo'shiga Ko'p o'tirsa menga hech ishlamay qolyapti. Ha, bu to'xtang ustoz. Osmon qoldi. O'sha kuni ustozim yemishlarni borib aytdi. to'xta qilaylik bo'ldi. Da, enterda bosasizlar. To'xtang ustoz. Mana my project yaratildi. Ya ustoz menda chiqmadi-ku. To'g'ri yozmagansiz-da. Start project. Start project yonni joy qoldirdim. Yozib oldinglar-a? Tak. Python manage.py start up Nuqtasi bormi oxirida? Project. yo'q. My project oxirida bor. Products. Ustoz baribir ishlamadi. Nuqtasi yo'qmi? Yo'q. Ustoz ishlamadi. Bo'ldi. Olib keling ko'ray. Enterda bosamiz keyin. Mana. Ustoz ishlamadi. Aytdim ham ishlamayapti. Bunaqa ketishda sizlar Mustafa Kan testidan o'tolmay qolasizlar-ku. Tez Ha? o'rarkan ustoz. Testdan o'ta olasizlarmi yo'qmi? Nima deb o'ylaysiz? O'rdamiz ek kerak. Ek kerak. Ek kerak. Ek kerak. Kerak to'rdan chiqib ketadi. Bunday hisobda. Oxirda. Kamroq kulamiz. To'xtang ustoz. Bo'ldinglarmi? Yo'q. Yo'q. Bo'ldi ham. Men yashayapman. Bo'ldimi ustoz, men yana yarataman yo. Ha, yaratasiz. Nima deyman? Qani aka qoching. Nima o'rarkansizda? Qayerda? Xo'p, mana narata emas, menga berishlar. Yozdir. Hop. Bu tarafga qaramang. Tak. Keyin yaratib bo'lgandan keyin settings.py ichiga kiramiz. Agar My projectmi? Aha. Da. Xo'p, bu yerda installed appsga tushamiz-da, yozamiz tagidan. ya ustoz nima deb yozyapsiz? Qo'shmadi zohir. Products hozir ko'rsataman. Products. Bunga yo'l ko'rsatamiz. Da. Productsni ro'yxatdan o'tkazib qo'yamiz Djangoga. Django ko'ra olish uchun. Ustoz nima deb yozyapsiz? Ustoz, men produkt emas, produkt ko'zini qilib qo'yman. Farqi yo'q. Terminal nima deb yozyapsiz? Qo'shmadi. Python manage.py nima dedim? Startup. Produkt. Products dedim, to'g'rimi? Ha. Xo'p, startup my Python manage.py startup bilan Django admin start project nima farqi bor ekan? Bittasi app yaratadi, bittasi proyekt yaratadi. Bittasi qaranglar, Django admin start project bilan Python manage.py startup dan nima farqi bor? Bittasi adminda yaratadi, settings soni qaranishligi, bittasi oddiy bir papka. Xo'p, qaysi? Admin. Django admin mana bu asosiy sozlamalar papkasini yaratadi. Xo'p, app esa mana bu Python manage.py yaratadi. Tushunarlimi? Ha. Tak, yozib bo'ldik-a? Endi qaranglar. Tak. Xo'p, nima qilamiz endi? Tak. Databazani to'g'rilashimiz kerak bo'ladi. Hamma PostgreSQL pgadminni ochib olsin. Nima o'zi? Fildimi? Filda. Admin tool. Da, filda. Buniki borsiz. Men sizlarni ogohlantirdim, o'tkazib kelinglar deb, Bobur. Kodin ziyoda 10 bar. Men mana shunga hecham tushunmadim balki. Bitta o'rgatdim, o'qib ketdim. Shuni bilan zamonda Mana bo'lib ketibman. Video ko'rmadinglarmi? qaysi video? Databaza o'tgan bo'yichimizda. Yo'q, uni ko'rib chiqmadim. Ye, internet ketdi. Qayerda ochiladi hozir? Bu aytda yo'q. Billa. Mana filda qanday ochish kerak? Qayerda ochiladi? Xo'p, men sizlarni ogohlantirdim, o'tkazib kelinglar deb, Bobur. Video. Videoga boribsiz? Yo'q, yo'q. Mana filda qanday ochish kerak? Qayerda ochiladi? Billa. Mana filda qanday ochish kerak? Qayerda ochiladi?
Dunyoda 10, 11.